Saodatli hayat geçirip, saodatli buluş sıra ki dünyada Kolini açıp fakat bundan sonra şin oza Oza kifaya Borgi şükür kılışın, borunu kupay şidir Da Bu baxtli hayat geçirip, saodatli buluş sıradır Yaxşı niyat qilib ayoli bilan farzand olishadi mehribonli uyidan 11 oyli shirin qizaloq do'mboq oppoq qo'g'irchoq bitta kasichka ko'zlari katta o'tirgan holda men olib ketinglar bo'tdan degandek qo'llarini ko'taradi bag'riga bosib uni olib ketishadi 7 yil farzand ko'rishmagan nolmasdan sabr qilib yashagan qo'shnilarni g'alati qarashlariga qarindoshlarni maslahatlariga shifokorlarni safsata gaplariga ahamiyat bermay umuman ey ular shundoq ham baxtli bergan kunidan bor yo'g'iga rozi ular ana qara oilaviy restoranda dam olib ayoli erini yelkasiga boshini qo'yib 2 yosh xursand quvonchga to'lib Deski plaşatkada qizalog'ini ko'rib Tarkan oradan 9 oy dunyoga kelarkan o'g'il toy hikmati bor ekan yaxshi yomon kunni rozi bo'lgan ko'rarkan yoruni ana endi yana boshqa tan kasha pampers qorindam qo'shnilarni eshitadigan darajada cheriz devor gumbulatib gazni qo'yib yuborgan polvon oilaviy restoranda endi ko'payishgan holda hey deski stulni qo'shib yuboringlar mamma poshshoga ofitsiant rasmga olib qo'ying sizdan iltimosim bugun 1 yoshga to'ldi o'g'lim 2ga kirdi qizalog'im ko'zga yosh to'ladi joy namozda ota duo qiladi Sekin ovozda bo'yniga o'tirib olgan o'g'li tizzasida qizalog'i orqada omin deb o'tirgan ayoli jufti halola baxtli hayot kechirib saodatli bo'lish siri ikki dunyoda qo'lingni ochib faqat undan so'rashing o'zi kifoya boriga shukur qilishing borini ko'payishidir bu baxtli hayot kechirib saodatli bo'lish siridir Endi menda bor oy bilan quyoshim mehribon ayol umr yo'ldoshim yonimda bo'libsan ham so'ragin o'z panohingda bizni asragin Endi menda bor oy bilan quyoshim mehribon ayol umr yo'ldoshim yonimda bo'libsan ham so'ragin o'z panohingda bizni asragin